Shahzoda qo'shiqlari. To'rt qadam qoladi yetishga senga, to'rt qadam qoladi yetishga menga, lekin chekinamiz nega orqaga, qo'rqamizmi baxtli bo'lishga? Nega ishonmayman o'zimga, nega ishonmaysan o'zingga? Axir sevgi bu taqdir, taqdir balki bu axir. Ko'z yoshlarim tomadi tim tim, qalbim eziladi sen bo'lmasang kim? Kim senchalar sevadi meni, kim senchalar asraydi meni? Meni unutishga intildim seni yorim, unutishga intilding meni zorim. Ma'no bormi axir ma'nosiz hayot axir, qo'rqamizmi baxtli bo'lishga? Nega ishonmayman o'zimga, nega ishonmaysan o'zingga? Sevgi axir bu taqdir, taqdir balki bu axir. Ko'z yoshlarim tomadi tim tim, qalbim eziladi sen bo'lmasang kim? Kim senchalar sevadi meni, kim senchalar asraydi seni, seni. To'rt qadam qoladi yetishga senga, to'rt qadam qoladi yetishga menga, ammo chekinamiz nega orqaga, qo'rqamizmi baxtli bo'lishga?